Men bir xulosaga ko'p kechalari o'ylab bir narsaga bir xulosalar o'zimga chiqaramanki, bu dunyodan ikkita narsaga juda katta e'tibor berish kerak, hayot mazmuni qilib shuni qo'yish kerak. Birinchidan Xudo g'azabidan qo'rqish kerak. Xudo qahridan qo'rqish kerak. Oxiratdan qo'rqish kerak. Ikkinchi masala shuki, har tomonlama agarki bizlar birlashib harakat qiladigan bo'lsak, Xudoni o'zi o'z marhamatini beradi. O'z ne'matini beradi. Yo'limizni ochib beradi. Har qaysi inson O'zbekistonda shu haqida o'ylasin. Xudo bor. Kerakli aytalik vaqtda o'zimizni himoyalaydi. Yaxshi niyatda, pok niyatda so'raganlarni. Ey Xudo bizlarni asra deb ertalab har qaysi odam gapirsa, o'zing aql o'rgat, o'zing bizga madadkor bo'l deb gapirsa agar bo'ldi. Albatta o'zining qo'lidan ko'p narsa bor. Sandan harakat, mendan barakat degan. Lekin shu bilan birga shu narsalarni men doim o'ylab, mana shu bugun shu fursatdan foydalanib odamlarga shu fikrlarni yetkazmoqchiman.